Assalomu alaykum. Ersa kompaniyasini ishnavandalari. Yuzimdagi muammolarimni ko'ryapsizlar. Ichki tozalov qilmasam bo'lmaydi. И ichki tozalov qilishdan oldin yosh bolam bor, shuning uchun ichki tozalov qilolmayman hozirgi paytda. И Ersaqda mana shu somsizlashnikini hozir surtdim. Hozir ko'rasizlar. Ugrilarni и dog'larni ko'ryapsizlar? Hozir qanaqa yotishini ko'rasizlar. Qo'llaringiz bilan ham surtsanglar bo'ladi, agar xohlasanglar sponj bilan ham surtsanglar bo'ladi. Man hech ham sponj bilan kelisha olmadim. Ishlatishni bilmadimmi? Lekin nima qila olmadim. Hozir qo'lsiz ham bemalol surtsanglar bo'ladi. Sochimni tutib oldim. Mana. Qanday? Ersada somsizlashniki xuddi shunaqa qiladi. Yuzingizni tabiiy chiroyli qilib ko'rsatadi. И mana bunaqa dog'laringizni bemalol yopib beradi. Вообще super narsa.